Bo'ldi, beramiz telefonni. Ber telefoningni. Tom uka. Kamera ishlab turibdi, hammasi urushdi. Keladimi dejurga? Ey, dejurga keladimi? Bugun ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati xodimlari hamda bir guruh fuqarolar o'rtasida sodir bo'lgan ziddiyatli vaziyat aks etgan videolavha tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan ushbu holat o'rganilib, quyidagilar bayon etiladi. Joriy yilning 21 may kuni soat 18:40 larda Muzrabot tumani Nurli Hayot mahallasi hududida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimlaridan biri Saftor Rasulov harakatlanish jarayonida o'zida shubha uyg'otgan Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisiga to'xtash to'g'risidagi ishora ko'rsatadi. Haydovchi esa xodimning qonuniy talabini bajarmay, harakatni davom etgan. Bir necha marotaba to'xtash to'g'risidagi ishoraga amal qilmay, qochishga uringan haydovchi shu yaqin atrofdagi hovlilarning biriga kirib qoladi. Men bodi kameramni olib tashlayapman. Birovni uyiga kirib kelmang bunday. Tushundingizmi? Akamni uyiga kelyapti. Akangiz uyi yursa aytadi domlalar. Domlalarni besh qo'lday bilaman. Men muammo qildiraman, ukajon. Keling. O'tirib oling, bo'ldi. Keling, aka. Men sizga aytyapman. O'tirib oling. Sen, ukajon, bu yoqqa, bu yoqqa o'tiring. Ha, o'tiringda, mashinaga o'tiring. Sen u boya hovlisiga kirishmana qarang, nima bor senga demaysizlarda sizlar. Без права odam o'ldiryapti, boshqa tanimaysanmi? Bo'ysunmaydi. Domla, sizga nima dedim shu kuni yig'ilish o'tkazib maktabda, to'g'rimi? Mana shunday bolalar bular hamma. Ko'rib turganingizdek, xodimlar tomonidan bir necha marotaba so'ralganda ham tegishli hujjatlar va transport vositasining kalitini taqdim etmagan haydovchi avtomashinadan tushib, noma'lum tomonga qochib ketishga uringan. Xodimlarga tutqich berishni istamagan ushbu fuqaroni mastlik, psixotrop modda ta'sirida ekanligi yoki transport vositasiga aloqadorligini tekshirish, qonuniy chora ko'rish maqsadida ichki ishlar bo'limiga olib borishga uringan yo'l patrul xizmati xodimlarining faoliyatiga shu atrofda bo'lgan yana bir necha fuqarolar aralashib, vaziyatni chigallashtiradi. Shundan so'ng Safdor Qayumov o'ziga biriktirilgan elektroshokerdan foydalanib, haydovchini tinchlantirishga uringan. Navbatchilik qismiga xabar berilib, qo'shimcha yordam chaqiriladi. Transport vositasi va fuqarolar tuman ichki ishlar bo'limiga olib ketilgan. Avtotransport vositalarini bez hujjat haydaganim bilan va BIP xodimlariga qarshilik bildirganimdan avvalambor pushaymonman. Hech bunaqa holatni tavsiya bermasdim. Bez hujjat hech avtomashinani haydashni tavsiya bermasdim. Qilmishimdan avvalambor pushaymonman. Bunchalik bo'lib ketishini xohlamagandim men. Xodimlarni menga nisbatan qilgan ishlaridan e'tirozim yo'q. Qilgan ishimdan pushaymonman. Ayolim bilan uyda o'tirgan edik. Moshin keldi. Keyin tashqariga chiqib qarasak, begona moshin. Keyin ГАИ xodimlari keldi. Biz qarab turdik, kalit so'radi, kalitni bermadi. Xodimlariga harakatiga e'tirozingiz bormi? E'tirozim yo'q, men ular xavfsizlikni ta'minlab turibdi. Ular o'zining vazifasini bajaryapti. Man holatda siz boshidan oxirigacha guvoh bo'lib turgansizda. Men ham hovlida turdim shu yerda, bu voqealarda. Shu bo'lgan voqeada kimda aybdor deb o'ylaysiz? Endi aybdor men shofyor bo'ladi, без документ mashina haydagan, birov hovlisiga mashina haydab kiryapti. ГАИ xodimlari hujjat so'rayapti, mashina kalitini so'rayapti, bermayapti. Shu kuni prokatga borib kelaman deb, o'zi borib kelaman deb yaqin joyga haydagan. Xabaringiz bormidi? Xabarim bor. Nimaga haydovchilik guvohnomasi yo'q haydovchiga avtomashina topshirasiz? Shu kuni bilmasam endi. To'g'ri ish qilganda endi. Shu uzr so'raymiz. Akkumulyator tugadagi haydaydi, bo'lmasa moshina shu sotaveramiz, shu moshina kerak emas ham. Boshqa. Xodimlarga sizni e'tirozingiz bormi, yo'qmi? Yo'q. Xodimlarga e'tirozim yo'q. O'zim vazifasini bajargan. Axborot olish va tarqatish to'g'risida ma'lumotga egamisiz? Yo'q. Ma'lumotga ega bo'lmasdan bu siz olayotgan yoki tarqatayotgan axborot boshqa bir salbiy maqsadlarda xizmat qilib qolishi yoki noto'g'ri talqin etilishi mumkinligi haqida o'ylab ko'rganmidingiz? Yo'q, uni o'ylamadim. Kim ko'rib turgan bo'lsa, bu xatoni boshqa hech kim qilmasin. Bu ishni takrorlamasin. Yaxshi ish emas. Ushbu huquqbuzarlikni sodir etgan haydovchi 2000-yilda tug'ilgan, haydovchilik huquqiga ega bo'lmay avtoulovni boshqargani, transport vositasi esa faqat otasiga ishonchnoma orqali boshqarish huquqi mavjudligi aniqlanib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Mazkur holat xodimning bildirgisiga ko'ra Muzrabot tumani prokuraturasi ish yurituviga qabul qilinib, hozirda tergovga qadar tekshirish harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, xodimlarning harakatiga huquqiy baho berilishini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Shu o'rinda ushbu holatni tasvirga olib, huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha xizmat vazifalarini bajarayotgan paytda olingan video tasvirlarni ularni obro'sizlantirishga olib keladigan tarzda buzib tarqatgan shaxsga nisbatan ham qonuniy chora ko'rilishi ta'minlanadi. Qonun va qoidalarga amal qiling. Kichik bir huquqbuzarlik uchun javobgarlikdan qochib qutulaman deb katta muammolarni yaratmang. O'zingizga jabr qilmang.